Ana. Ana, Marisa. Qalaysiz? Assalomu alaykum. Mumkin. Tuzukmisiz? Rahmat. O'zi yaxshimisiz? Qalaysiz? Endi ko'rishamiz. Yaxshi keldinglarmi? Bu bizning gulimizdan Rahmat. Bizaga o'xshab qo'sha qarab serfarzand bo'lmaylik. Keyin esa Xudo xohlasa Gap quruq gapga to'ymay, qora qo'ymaydi. Rahmat keling. Yaxshi keldingiz. Tamom. Bayram o'zi. Nima ovozga, nima qildi ovozga? O'tdi sovuq deyishadi. Bu yoqda gullari bor ekan-ku sizlarni ham. Ana. Rahmat. Bismillahirrohmanirrohim. Niyat qilib duo qilib. Ha, inshaalloh. Bizlarni ham yetkazsa, inshaalloh. Amin. Maza qilib keldingizmi? Ha? Shuhrat. Zamzam suv oling. Rahmat. Voy, Kelin pashari birinchi marta bunaqa xizmatingizni olishimiz shuncha yilda.